qatga qarama, Xitoy turist ko'p, u akamlar borlar, Nodir akam hech tinib tinchimaydi. Mana sizlarga SV RR original varianti. Yo'q, taxta bir replika. Replikami bu? Ana bo'lmasa, replika ekan, 1 litrli karbon fiberlarda juda ham chiroyli chiqqan. Bemani baho beringlar. Ko'pchilik so'raydi, original motorni qayerdan olsam bo'ladi, qayerdan olsam bo'ladi deysizlar. Mana mana shu akamlarda doimiy bo'lgan. R6, Yamaha, Suzuki, Kawasaki hammasi bo'lgan. Bu jononning ovozini eshitib ko'ramiz. Mashalloh. Kamera chiqib qolamiz.